Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bugun 14-chi oktyabr dushanba. Kuzatuvlar shuni ko'rsatadiki, kunning birinchi yarmida ayollar faolroq bo'lishar ekan. Erkaklar esa erkaklarning aniqroq 80% tushlikdan keyin kundalik vazifalarga jiddiy kirishar ekanlar. Psixologlarning aytishiga qaraganda, bu ertalabki faollikka bog'liq, ya'ni ayollarimiz erta tongdan nonushta tayyorlashadi, farzandlarni bog'chaga, maktabga, o'qishga jo'natishadi. Bularning barchasi esa biologik soatlarimizni kun vaqtiga moslashishiga yordam berar ekan. Shu bilan birga barcha yumushlarda bir-biriga ko'maklashadigan juftliklar kuni boshqalarga nisbatan ancha sermahsul o'tishi ham isbotlangan. Bunga shubha qilganlar buni bugunoq sinab ko'rishlari mumkin. Shu bilan birga uy ro'zg'or yumushlarda bir-biriga ko'maklashish kayfiyatga ham ijobiy ta'sir qiladi. Kun davomida samimiy insonlar hamrohligini tilab dasturimizni boshlaymiz. Bavariya milliy shirinligi Olxo'rili pirog tayyorlash 3 bosqichdan iborat. Yoshligidan nogironligi bo'lgan shaxs onasidan tikish bichishni, kashtachilikni qunt bilan o'rgandi. Ko'p yillar davomida tikish orqali matolarga gul undirib kelmoqda. Koreyaliklar orasida chet el fuqarosi o'zbek tiliga bo'lgan qiziqishni yuqori darajada ekanligini payqadim hamda shu bilan qatorda ularning qiziqishiga mos bo'lgan, ularning talablariga mos bo'lgan darsliklarni yetishmasligi, umuman buna darslikning mavjud emasligiga guvoh bo'ldim. Va menda mana shunday darslikni yozish fikri uyg'ondi. Bugun biz sizlarga ajoyib bir issiq salatni tayyorlanishini ko'rsatib beramiz. Birlar ketardi bu ko'ngil boshga balaning guvohi bo'lganingizdek dasturimiz rang-barang va qiziqarli tayyorlangan. Hozir esa 14 oktyabr sanasi bilan bog'liq xalqaro taqvim ma'lumotlariga e'tiboringizni qaratamiz. Siz ham eslab ko'ring, balki bugungi sanada yaqinlaringiz orasida tug'ilgan kunini nishonlaydiganlar bordir. Hech bo'lmasa ularni qo'ng'iroq orqali qutlab qo'ying. Zahiriddin Muhammad Boburning nabirasi Akbar Jaloliddin Muhammad tavallud topgan. 13 yoshida taxtga o'tirgan Akbar shoh buyuk davlat arbobi va jasur sarkarda bo'lgan. 1585-yil nemis kompozitori Genrix Shyuts tavallud topgan. Milliy kompozitorlik maktabi asoschisi Genrix ilk nemis operasi Dafna muallifidir. 1912-yil Rigada milliy zoologiya bog'i ochilgan. Bog'da hasharotlar ishtirokidagi kichik gigantlar nomli harakatlanuvchi ko'rgazma tashkil etilgan. 1926-yil London nashriyotida ilk bor Alan Milnaning Winnie Pooh kitobi nashrdan chiqdi. Winnie Pooh Союз мультфильм студиясида чиққан филмлар ҳисобига бутун дунёда жуда катта шуҳрат қозонган. 1936-йил таниқли физик олим ва жамоат арбоби Полат Хабибуллаев таваллуд топган. У орта мактаб ва олий ўқув юртлари учун физика дарсликлари муаллифидир. 1941-йил O'zbekiston xalq artisti Tursunoy Mamedova tavallud topgan. U Yusuf va Zulayho musiqali dramasida Zulayho, Bobur videofilmida Boburning onasi Qutlug' Nigor xonim, Kecha va kunduz videofilmida Xadicha obrazlarini gavdalantirgan. 1947-yil O'zbekiston xalq artisti Qodir Mo'minov tavallud topgan. U baletmeyster sifatidagi faoliyati davomida Tohir va Zuhra, Soqnoma-i Saftkalon, Andijon polkasi va Dilxiroj kabi raqslarni sahnalashtirgan.
1955-yil O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist Kozim Qayumov tavallud topgan. Bizda esa qadrli teletomoshabinlar mehmon bor. Toshkent viloyati Davlat soliq boshqarmasi soliq solish bo'yicha maslahat bo'limi boshlig'i Olimjon Saidov studiyamizda. Xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qadrli teletomoshabinlar, xabaringiz bor. Joriy yilning 26-sentyabrida O'zbekiston Respublikasi prezidentining O'zbekiston Respublikasining soliq siyosatini yanada takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmoniga asosan 2019-yil 1-oktyabrdan boshlab qo'shilgan qiymat solig'ining stavkasi 20%dan 15%ga pasaytirildi. Ana shu mavzuda suhbatlashamiz. Keling, oldin tomoshabinlarimizga qo'shimcha qiymat solig'i haqida ma'lumot bersak, ya'ni tushuntirish berib o'tsak, bu qanday hollardagi daromadlarga ta'sir qiladi? Qo'shilgan qiymat solig'i bu ishlab chiqaruvchidan boshlanib, iste'molchigacha o'zgarib boradi. To'lovchilar ishlab chiqaruvchidan boshlansa, oxirgi to'lovchi iste'molchi hisoblanadi. Bu barcha rivojlangan davlatlarda qo'shilgan qiymat solig'i mavjud. Ularda 20% miqdorida, asosan katta rivojlangan davlatlarda 20%. Bizda o'shani 1-oktyabrdan 15%ga tushirib kamaytiryapti. Bizda mana shu qo'shimcha qiymat solig'i qachondan beri olinayotgan edi? Bizda qo'shimcha qiymat solig'i mustaqillik yillaridan boshlangan, lekin barcha tadbirkorlarga emas, faqat yirik korxonalarga qo'llanilgan. Bu kichik korxonalarni rivojlantirib olish maqsadida davlatimiz tomonidan berilgan imtiyoz sifatida qo'shilgan qiymat solig'i barcha tadbirkorlarga tatbiq qilinmagan. Hozir mana shu o'rinda yana bir oydinlikni kiritib o'tsak, chunki ijtimoiy tarmoqlarda ko'p bora kuzatmoqdamiz, ko'p bora duch kelmoqdamiz. Aytganingizdek, ma'lum bir yirik tadbirkorlik subyektlariga, ya'ni supermarketlarga kirib xaridni amalga oshirgandan keyin chekda qo'shimcha qiymat solig'i ila baholari hisoblangan holda chiqib kelar edi va aynan o'sha iste'molchi aytyapti, men qo'shimcha qiymat solig'ini to'layapmanmi deb. Ularni ba'zilar aytmoqda, yo'q, u hisoblangan bahoni sen to'lamaysan, balki o'sha subyekt, obyekt to'laydi. Sen bor yo'g'i olgan narsangning qiymatini to'layapsan xolos, deyapti. Mana shu o'rinda oydinlik kiritsak, qo'shimcha qiymat solig'ini xarid qilgan narsangizni ustidan xaridor to'laydimi yoki bo'lmasa aynan o'sha yerda xizmat ko'rsatuvchi shoxobcha to'laydimi bu bahoni? Qo'shilgan qiymat solig'ini oxirgi iste'molchi to'laydi. Iste'molchi to'laydi, sotib olayotganda narxning ustiga qo'shib to'lanadida, u keyin tadbirkor yoki yuridik shaxs uni davlatga o'tkazib beradi. Iste'molchi to'g'ridan-to'g'ri davlatga o'tkazib bermaydi. Yuqorida aytib o'tganingizdek, 2019-yil 1-oktyabrdan boshlab 20% bo'lgan qo'shimcha qiymat solig'i 15%ga tushirildi. Ya'ni mana shu tartibda to'lov amalga oshiriladi. Bu qanday tartibga solinadi? Bu har bir korxona yoki do'konlar 20% emas, 15% ustiga qo'shilgan qiymat solig'ini qo'yadi. Bu esa narxlarning tushishiga olib kelish kerak bizda. Hozir biz tadbirkorlarga tushuntirish ishlarini olib boryapmiz. Televideniya orqali, gazetalar, targ'ibot ishlarini olib boryapmiz. Suhbatlar o'tkazyapmiz. Misol uchun 1-oktyabrdan O'zbekiston temir yo'llari aksionerlik jamiyatining barcha milliy yoki xalqaro yo'nalishdagi yo'l chiptalari narxi qo'shilgan qiymat solig'i 5%ga tushishi munosabati bilan mos ravishda tushirildi. Boshqa tadbirkorlar ham xuddi shunday tushirish kerak bo'ladi endi. Chunki oldin qo'shilgan qiymat solig'ining hisobiga ishlab chiqaruvchi 100 so'mlik mahsulotini 120 so'mga sotgan bo'lsa, endi 115 so'mga sotish kerak. Bu davlatimiz tomonidan iste'molchilarga yaratilayotgan bir qulaylik. 5% narx navo tushishiga olib kelish kerak. Bunisi kuchnarli. Aynan O'zbekiston temir yo'llari aksiyadorlik jamiyati yoki bo'lmasa O'zbekiston havo yo'llari, ya'ni o'zi xizmat ko'rsatadi,
va iste'molchini, aynan yo'lovchiga to'g'ridan to'g'ri o'zi chipta sotadi, to'g'ridan to'g'ri o'zi xizmat ko'rsatadi. Lekin shunday firmalar, tadbirkorlik subyektlari borki, misol uchun biror bir xom ashyo ishlab chiqaradi, mahsulot ishlab chiqaradi, uni savdo shaxobchasi undan xarid qilib turib, so'ng iste'molchiga sotadi. Bu yerda o'z-o'zidan aynan o'sha mahsulot uchta qo'l ko'ryapti, ya'ni uch marotaba bosqichdan o'tyapti. Ya'ni xaridorga yetib borguncha o'rtada yana bir inson bor, yana bir vositachilar bor. So'ramoqchi bo'lganim, mana shu qo'shimcha qiymat solig'ini ishlab chiqaruvchi to'laydimi? Yoki o'rtadagi vositachi to'laydimi? Yoki iste'molchimi? Qo'shilgan qiymat solig'ini iste'molchi to'laydi. Lekin ishlab chiqaruvchi o'rtadagi vositachiga sotganda uning ustiga 100 so'mlik tovar ishlab chiqarsa, o'zining foydasi bilan qo'yganda 90 so'm tan narxi bo'lib 10 so'm foydasini qo'yadi-da, keyin 20% qo'shilgan qiymat solig'i qo'yadi ustiga. 120 so'm bo'ladi. O'rtadagi vositachi uni 120 so'mdan oladi. Keyin o'zining ustiga foydasini qo'yib, o'rtadagi vositachi 20 so'm qo'shilgan qiymat solig'i to'lab bo'ldi olgan tovar uchun. Keyin yana ustiga 5000 so'm qo'yib sotadigan bo'lsa, o'sha 5000 so'mdan o'rtadagi to'laydi-da, 125 so'm bo'ldi. 125 so'm bo'ldi. Iste'molchi 125 so'm uchun 125 so'mga oldimi? O'shaning endesini to'lab beradi. Qo'shilgan qiymat solig'ini to'lab beradi. Endi tushunishimiz bo'yicha har holda cheklarda ko'rinayotgan qo'shimcha qiymat solig'i bu allaqachon to'lab bo'lingan, ya'ni o'sha xarid qilgan mahsulotining bahosini ichiga kirib bo'lgan. Kirib bo'lgan. Shuni bilmoqchi edik. Endi 2019-yil 1-oktyabr holatiga ko'ra tovar moddiy zaxiralari qoldiqlari bo'yicha qo'shimcha qiymat solig'i summasini hisobga olish qismida qanday ko'rsatilmoqda? 1-oktyabrdan Soliq kodeksining 222 moddasiga asoslangan schyot faktura tuziladi. Unda schyot fakturada qo'shilgan qiymat solig'i alohida ko'rsatiladi. 1-oktyabrdan 20% emas, 15% ko'rsatiladi. Lekin korxonalar hisobga olishda oldin to'lagan qo'shilgan qiymatini hisobga olishda 1-oktyabrgacha bo'lganini 20% miqdorda olgan. Endi uni hisobga olishda u o'zgarmaydi, 20% miqdorda oladi, lekin sotishda 15% ko'rsatib sotadi. Bu degan tadbirkorlarga foyda bo'lyapti bu yani. Chunki 20% oldin to'lab qo'ygandan keyin u tovar uchun endi 15% qo'shilgan qiymat solig'i bilan sotsa 15% mutanosiblik kelib chiqyapti-da, tadbirkorning foydasiga kelib chiqyapti. Tushunarli. 2019-yil aynan 1-oktyabrdan boshlab 15% miqdordagi qo'shimcha qiymat solig'i stavkasi joriy etilishi munosabati bilan soliq hisobotlarida taqdim etish masalalari yuzasidan o'zgarishlari bormi? Bu menimcha aynan ishlab chiqaruvchilarni juda ham qiziqtirsa kerak. Albatta bu o'zgarish bo'ladi. Moliya vazirligi va Davlat soliq qo'mitasi tomonidan tasdiqlangan shakl hisoboti, hisobot shakli mavjud. Unga ko'ra hozircha 20%. Endi unga o'zgartirish kiritib, 15%ga tushirib, hisobot shakli qaytadan yaratiladi. Bu suhbatimizdan so'ng tomoshabinlarimiz o'z-o'zidan xaridor hisoblanishadi. Borgan xizmat ko'rsatish shoxobchalaridan o'zlarining mahsulotlarini sotib olganliklaridan so'ng oldingi qiymatdan ko'ra tushirilmagan bahoni ko'rishsa, ya'ni tadbirkorlik subyekti mana shu foiz stavkasi tushirilgandan keyin baholarni tushirmasa, qayerga murojaat qilishlari kerak? Endi bu tadbirkorlarning o'zlarining riga bog'liq, chunki ishlab chiqaruvchi oldin 10 so'm foyda qo'yib sotayotgan bo'lsa, endi 12 so'm bo'lib qolyapti foydasi. Tadbirkorlarning vijdoniga havola. Vijdoniga havola. Har bir tadbirkor 10 so'm foyda olyaptimi, o'shandan qanoat qilsa, narxni tushirish kerak. Agar vijdoni qabul qiladigan bo'lsa tushirmasligi mumkin, chunki davlatimiz xalq uchun qilyapti bu ishni. Tadbirkor uchun emas, hozircha xalq uchun. Iste'molchi uchun. Iste'molchi uchun. Tushunarli. Yana soliq borasida qanday yangiliklar kuzatilmoqda respublikamizda? Soliq borasida
juda ko'p o'zgarishlar bo'lyapti. Bu ommaviy axborot vositalarida ham, internet tarmoqlarida ham juda ko'p muhokamalarga sabab bo'lyapti. 1-yanvardan yangi soliq kodeksi qabul qilish jarayonida bugungi kunda muhokama ishlari ketyapti, takliflar olinyapti. Shu 1-yanvardan tasdiqlanib, amaliyotga joriy etiladi. Aynan mana shunday yangiliklar kuzatilganda yana sizni studiyamizga taklif qilamiz degan umiddamiz. Bergan ma'lumotlaringiz uchun sizga katta rahmat. Dasturimiz davom etadi. Kuni kecha ijodiy guruhimiz bilan Toshkent shahri Mirobod tumani hokimining qabulida bo'ldik. Joriy yilning 23 avgustida O'zbekiston Respublikasi prezidenti raisligida o'tkazilgan video selektorda belgilab berilgan vazifalar bo'yicha suhbatlashdik. Hozir e'tiboringizga ana shu intervyuni namoyish qilamiz. So'ng esa yurtimiz hayotiga oid yangiliklar bilan tanishishingiz mumkin. Ana undan keyin yana ko'rishamiz. Shuhrat aka, siz bilan O'zbekiston Respublikasi prezidenti raisligida joriy yilning 23 avgustida o'tkazilgan video selektorda belgilab berilgan vazifalar bo'yicha suhbatlashamiz. Butun kuchni xalq ichidan olaylik, quchoq ochib maktablarga boraylik. Bugungi kunda umumta'lim maktablaridagi ta'lim tizimini rivojlantirish borasida xalq harakati ham yo'lga qo'yilgan. Juda ko'plab rahbarlarimiz ana shu harakatga yetakchilik qilmoqda. Siz ham Mirobod tumani misolida ana shu ishlar haqida batafsilroq to'xtalib o'tsangiz. Muhtaram prezidentimiz 23 avgustda selektor yig'ilishi o'tkazganlardan keyin biz ham tumanimizda ishchi guruh tashkillashtirdik. Shu ishchi guruhga vazifani yetkazib, shu har bitta tumanimizning o'quv muassasasi, bu maktab bo'ladimi, bu maktabgacha ta'lim muassasasi bo'ladimi, yo'q, haliga oliy yurti bo'ladimi, hammasini yurib o'rganish rejasini qo'ydik. Birinchi navbatda biz maktablardan boshladik. Maktablarni o'rganish natijasida bildikki, bizda ham kamchiliklar yetarli ekan. Chunki o'sha ishchi guruh o'rgangandan keyin 3-ta maktabni tomlarini joriy ta'mir qildik. Undan tashqari o'rganish natijasida bildikki, sinflarimizdagi jihozlar, bu haligi bolalar o'tiradigan partalarni ahvoli uncha yaxshi emas ekan. Shu sababdan 7-ta maktabga 18-ta sinfga yangi parta olish rejasini qilib, bugungi kunda hozir shu rejalarni bitta-bitta ro'yobga chiqarib, hozir maktablarga yangi partalar olib beramiz. Asosiy ishlarimiz hammasi shu maktab o'quv yili boshlanguncha bajarganmiz. Endi uzoq muddatli rejalarimiz bor. Bu o'qituvchilarni tajribasini oshirish. Shu sababdan mana hozir oliy o'quv yurt domlalari bilan maktablarimiz domlalarini tajriba almashish masalasi. O'sha yerdagi professor darajasida, undan tashqari dotsentlar kelib maktablarda o'qituvchilarga master klasslar, qanaqa to'g'ri dars o'tishi, mahorat darslarini ko'rsatib berishyapti. Buni yilning oxirigacha muntazam ularni tajribasida almashishni tashkillashtirganmiz. Bu masalada rektorlarga murojaat qilganmiz, bular ham juda qiziqish bildirdi. O'zligini yordamini ayamadi. Darog'ina yaxshi tajribalik o'sha oliy darajadagi o'qituvchilarni tavsiya qilishdi. Har bitta o'qituvchini maktablarga biriktirdik. Oila, mahalla, maktab, oliy o'quv yurti bu hamkorlik modeli borasida qanday ishlar amalga oshirilyapti? Bu masalada bizda ham ish tashkillashtirilgan, chunki agar maktablarda shu mahalla qo'shilishib, yoshlar ittifoqi qo'shilishib maktabga yordam bermasa bo'lmaydi. Mana oxirgi majlisimiz bo'ldi. Ayni o'qishga qatnamayotgan yigit-qizlarimiz bo'yicha davomat. Bu davomat bo'yicha birinchi navbatda ko'rib chiqdik. Bugungi kunda 20 ga
20 maktabdan 11 ta yosh yigit qizlarimiz maktabga bormay qo'yishdi. Shu masalada tezgina mahalla, ota-ona, yoshlar ittifoqi hammasini yig'dik, tushuntirishlarni o'tkazdik. Men iloji boricha shu mahalla borib turib, uydan xabar olib, nima muammo? Farzandini qanaqa muammosi bor? Maktabga chiqish uchun kiyimi yo'qmi? Nima to'sqinlik qilyapti? Portfeli yo'qmi? Yoki ota-ona befarqligimi? Shuni hammasini yoshlar ittifoqimdan borib o'rganib, iloji boricha farzandlarni qaytadan o'qishga jalb qilish bo'yicha ishlarni olib boramiz. Toshkent shahrining Mirobod tumanida nechta universitet bor? Qaysi universitetlar va ularning qaysi birlari umumta'lim maktablariga jalb etildi? Bevosita hamkorlik, pedagogik jamoa bilan hamkorlik olib borish uchun. Mirobod tumanida 7 oliy ta'lim yurtlari bor. 7 oliy ta'lim yurti bugungi kunda 19 maktabga hammasi biriktirilgan. Endi qaysidir oliy ta'lim yurtiga 2, qaysi biriga 3, qaysi biriga 4. Endi uni ham pedagogik jamoasiga qarab turib, kelishilgan holatda haligi maktablarga bo'lib olganmiz. Chunki ularning ham asosiy ishi bor. Bu ishi bu chin yuridan jamoatchilik hisob ish hisoblanadi. O'shanga fidoi ko'proq domlalarni olganmiz. Ularning yordamida ularni tajribasi almashish yo'lga qo'yilgan. Bugungi kunda pedagog kasbi nufuzini oshirish borasida alohida chora-tadbirlar belgilab berilgan. Mirobod tumanidagi o'qituvchilarning holatidan xabardormisiz? Ularga barcha qandaydir ko'mak beryapsiz? Tumanimizda 2 o'qituvchisi ijarada yashirgan. Shuni maktabni tavsiyalariga asosan tumanimiz tasarrufidagi yotoqxonaga joylashtirish masalasi hal qilindi. Undan tashqari shu o'qituvchilarni faqat bayram kunlari emas, boshqa paytda ham ishlash masalasida yaxshi ishchi tashkillashtirgan maktab direktorlari, undan tashqari maktab kechki ta'lim muassasalari rahbarlarini alay stimulyat qilish maqsadida bir martalik mukofot puli berildi. Undan tashqari bayram kunlarida ularga alohida konsertlar uyushtirib, yana bir maktablarimiz orasida tanlov o'tkazdikdi. Yaxshi sifatli bugungi kunda ta'lim berayotgan. Undan tashqari shu yil davomida, o'quv yili davomida o'quvchilari qaysidir olimpiadalarda yutgan. Undan tashqari bu yil bitiruvchilar orasida oliygohlarga kirish darajasi yuqori bo'lgan maktablarga hamda maktabgacha muassasa rahbarlariga jamoasi bilan Samarqand shahriga Afrosiyob poyezdida borib, o'sha yerdagi tarixiy obidalarni ko'rib, bu ichki turizmga ham kiradi. Tilga olingan hamkorlik doirasida maktab jamoasi o'qituvchilari bilan turli xil uchrashuvlar o'tkazish vazifasi ham belgilab berilgan, jumladan hokim soati deb belgilab ko'rsatilgan ochiq darslar ham tashkil etish aynan sizlarning zimmangizga yuklatilgan. Bu borada qanday ishlar amalga oshirilyapti? Birinchi navbatda o'sha o'quvchilarning o'ziga o'qituvchini qanchalik kasbi mashaqqatliligini, qanchalik kerakligini shu o'qituvchilik o'quvchiligiga yetkazib borishimiz ham o'zi bitta haligi tamoyil yo'nalishidan hisoblanadi. Undan tashqari siz aytganingizdek, o'sha mukofotlash ham agar shu yaxshi bir mehnat qilgan odamni rag'batlantirib tursangiz, u insonni yana yaxshiroq ishlashga xohishi bo'ladi-da. Shu maktabdan hokimlik yaqinligini ham iloji boricha shu bizga ham kerak bo'lsa o'qituvchilarga yaqinroq borib turib, kerak bo'lsa ularga
nimaki yordam kerak bo'lsa, qo'llab-quvvatlash kerak bo'lsa, hammasini iloji boricha ko'rsatib, yo'lga qo'yishga harakat qilamiz. Mahalla raislariga ham tavsiya beryapmiz. Iloji boricha jamoatchilik ishlarida, undan tashqari o'ziga yordamchi, maslahatchi sifatida o'qituvchilarni jalb qilish. O'qituvchilarni yordamidan foydalanish, o'qituvchilarni maslahatidan foydalanish. Chunki ularni tajribasi katta, muallimlar ishlagan, undan tashqari ota-onalardan ishlagan. Shu sababdan ham ularni tajribasidan foydalansa, men o'ylaymanki, mahallani ham tinchligi, farovonligi oshib boradi. Bilasiz, ustoz bu kelajak bunyodkori. Ustozlarni qancha qo'llab-quvvatlasak, respublikamiz mustahkam rivojlanishi tezroq bo'laveradi. Kerakli ma'lumotlar uchun rahmat Shuhrat aka. Faoliyatingizga muvaffaqiyatlar tilaymiz. Tashakkur. Namangan viloyati Uychi va Norin tumanlarida Davlat soliq qo'mitasi huzuridagi malaka oshirish markazi mutaxassislari tomonidan o'tkazilgan mashg'ulotlar yig'ilganlarning bilim va ko'nikmalarini oshirishga xizmat qildi. Seminarlar savol-javoblarga, qizg'in muhokamalarga boy o'tmoqda. Yig'ilishda soliq siyosatini yanada takomillashtirish to'g'risidagi farmonlarda belgilangan qo'shimcha qiymat solig'i 20%dan 15%ga pasaytirilgan xususida fikrlar bildirilib, hisob-kitob yuritishda nimalarga ahamiyat qaratish lozimligi tushuntirildi. Ta'kidlash joiz, ayni paytda tumanda 147 fermer xo'jaliklari qo'shimcha qiymat solig'i to'lovchisi sifatida ro'yxatdan o'tgan. Har 10 fermer xo'jaligiga bir nafar soliq idoralari xodimlari biriktirilgan hisobotlarni to'g'ri yuritishda amaliy ko'mak bo'lyapti. Muloqotlarda ta'kidlanganidek, mazkur islohotlar davlatimizda barqaror narxni ta'minlashda va adolat mezonlarini o'rnatishda muhim ahamiyatga ega. Samarqand Davlat Universitetining filologiya fakultetida o'zbek tilining nufuzini yanada oshirish, uning taraqqiyotiga munosib hissa qo'shish borasida tilshunos olimlar tomonidan ilmiy tadqiqotlar, izlanishlar olib borilayotgan ham tilimizni taraqqiy etishga zamin bo'lmoqda. Fakultetning o'zbek tilshunosligi kafedrasi professor-o'qituvchilari bugungi kunda tilshunoslikni yanada rivojlantirish borasida qator monografiyalar, oliy ta'lim tizimida o'quv jarayonida foydalanishga mo'ljallangan darsliklar, o'quv va o'quv uslubiy qo'llanmalarini yaratib nashrdan chiqargan. Bundan tashqari tilshunos olimlar o'zbek tili lug'aviy va grammatik birliklarining funksional, pragmatik va kognitiv uslubiy masalalari mavzusi asosida ilmiy tadqiqot ishlarini olib borishmoqda. O'tgan davr mobaynida kafedra professor-o'qituvchilari o'zbek tili, terminologiya va davlat tilida ish yuritish asoslari, o'qituvchining nutq madaniyati, shu bilan birga fanlardan tuzilgan o'quv dasturlari, ish rejalari, texnologik xaritalarga tayanib, yangi innovatsion pedagogik texnologiyalarga asoslangan o'quv qo'llanmalari darslik, uslubiy qo'llanma va ularning elektron talqinlarini yaratishga alohida e'tibor qaratishmoqda. O'zbek tili taraqqiyoti yo'lida olib borilayotgan bunday izlanishlar, ilmiy tadqiqotlar tilimizning jahon uzra nufuzi va mavqeini yanada yuksaltirish, uning jozibasini tarannum etish, xususan yosh avlod qalbida ona tiliga bo'lgan muhabbat hissini yanada oshirishdek ezgu maqsadlarga qaratilganidan nihoyatda ahamiyatlidir. Buxoroda aholiga birlamchi tibbiy sanitariya yordam ko'rsatishni namunali tashkil etish borasida amalga oshirilayotgan ishlar tahliliga bag'ishlangan respublika seminari o'tkazildi. Unda viloyatning Qo'qon shahri va Vobkent tumanida aholiga ko'rsatilayotgan tibbiy xizmat jarayonida qo'llanilayotgan yangi tizimning afzalliklari atroflicha ko'rib chiqildi. Ta'kidlash joiz, bugungi kunda ikkala hududda birlamchi tizim va statsionar xizmat o'rtasida integratsiyani yanada yaxshilash maqsadida istiqbolli loyiha amalga oshirildi. Ya'ni aholining masofadan turib shifokorlar qabulida navbat yozilishi, ularning elektron bazasini yaratish, viloyat hamda respublika mutaxassislari o'rtasida videokonferensiya aloqasi orqali zaruriy maslahatlar olish, bir so'z bilan aytganda tibbiyotda innovatsiyani yo'lga qo'yish imkoni yaratildi. Mazkur loyiha doirasida eng olis qishloq vrachlik punktida turib qabulga kelgan bemorlar bo'yicha tuman, viloyat yoki respublika darajasidagi malakali shifokorlar xizmatidan onlayn foydalanish mumkin. Bu ishlarga mahalliy byudjetdan 600 million so'mdan ortiq mablag' sarflandi. Yana bir muhim jihat, Buxoro
xalqaro tibbiyot instituti hamda hamshiralar malakasini oshirish instituti bilan hamkorlikda Vobkent, G'ijduvon, Shofirkon tumanlarida viloyatga qatnab tahsil olayotgan talaba o'quvchilarni hududiy sayyor o'qitish tizimi joriy qilindi. Tibbiyotdagi dolzarb muammolarni hal etishda yangi tizimning o'ziga xos jihatlari Qonunchilik palatasi spikeri va deputatlar tomonidan alohida e'tirof etildi. Bu kabi tajribani viloyatning barcha hududlarida joriy etish yuzasidan zarur tavsiyalar berildi. Shukronalik. Odatda biron bir muammoga duch kelganimizdagina bugungi kunlarimizning qadriga yetamiz. Aslida har kuni musaffo osmon ostida tinch va osuda hayot kechirayotganimiz, bizni tushunuvchi va doimo yordam qo'lini cho'zishga tayyor insonlar borligining o'zi baxt. Mavzuni hamkasbimiz Hamid G'ofurov davom ettiradi. Oramizda shunday insonlar borki, ularning qalbi kemtik, lekin shunga qaramay sabr toqatni boshiga tosh qilib bugungi tinch va osoyishta kunlarga hamisha shukrona aytib yashaydilar. Masalan, Qo'g'on tumanidagi Nurafshon mahalla fuqarolari yig'iniga qarashli Chuqurko'l qishlog'ida istiqomat qiluvchi nogironligi bo'lgan shaxs Jamila opa Ochilova ana shunday yuksak matonatga ega yurtdoshlarimizdan biridir. Bu kishiga o'xshash fidoi insonlarning ko'pchiligini yaxshi bilaman va ularning turmush tarzidan doimiy xabardorman, deydi Qo'g'onlik mahalla faoli Toshpo'lat Ashurov biz bilan suhbatda. Insonlarimiz, vatandoshlarimiz imkoniyati cheklangan bo'la turib, o'zida ma'naviy ruhiy kuch topib, metin iroda topib, yuksak sabr bardosh topib, hayotda ulkan maqsadlarga erishadi. Shaxsan men mana shu insonlarni zamonimiz qaramar degan bilardim. Shofirkon tumanida istiqomat qiluvchi birinchi guruh nogironlar jasorat medali sohibasi Mohir Chevar Rabbi namozlarni misol keltirishimiz mumkin. Qaror bozorida istiqomat qiluvchi birinchi guruh nogironi Mohir Chevar jasorat medalini sohibasi Nigora Ergashovani misol keltirishimiz mumkin. Vobkent tumanida yashovchi ikkinchi guruh nogironi poyabzal ta'mirlash ustasi yigit Husayn Fazliddinni misol keltirishimiz mumkin. Shular insonlar qatorida Qo'g'on tumani Chuqurko'l qishlog'ida istiqomat qiluvchi matonatli inson Jamila opa Ochilovani ham misol keltirishimiz mumkin. Chunki bu inson zamonamiz qaramoni o'smirlik davridan beri nogiron bolalarga nogiron bo'la turib hayotni shunchalik sevadiki, o'zida metin iroda topib, yuksak sabr bardosh topib, tikuvchilikni, bichuvchilikni, to'quvchilikni, kashachilikni o'rganib, puxta o'rganib, yoshlarga saboq berib, mana shu hayotda o'ziga shunaqa maqsad qo'yib, nogironman deb qaramay, hayotda juda ko'p muvaffaqiyatlarga erishgan. Yana shu kasb-hunardan tashqari Jamila opamiz dilkash, samimiy shoir hisoblanadi. Seni sevaman hayot degan bir she'r to'plamlari chiqdi. Mana shu she'rlarni mutolaa qilsangiz, hayotni naqadar qadrlashlari, sevishlari, o'z oldlariga ulkan maqsad qo'yib, maqsad sari hayotdagi qiyinchiliklarga qaramay, yengib, mardonavor yengib, ulkan muvaffaqiyatlarga erishib, zamonamiz qahramoni darajasiga erishlari o'zi katta bir baxt deb hisoblayman. Darhaqiqat, samimiy, dilkash, yon atrofdagilarga nihoyatda mehribon ayol Jamila Ochilova salkam 60 yoshda. Bir kam dunyo deydilar. Bu insonning ko'ngli yarim, chunki xastalik tufayli 40 yildan buyon yura olmaydi. Ikki hassa unga suyanchiq. Uzoq vaqtdan buyon ikki oyog'im ishlamasa-da hech qachon ruhiy tushkunlikka tushmaganman, deydi qahramonimiz. Faqatgina hayotga intilib, umid bilan yashab kelyapman. Bolalikdan nogiron bo'lsam ham, yashash zavqi menga boshqacha bo'lgan. Tikishlar tikib, kashdalar tikib, qo'g'irchoqlar yasab, hatto o'zimni o'ntirish uchun emas, balki shu yosh kelinlarimga, jiyanlarimga, nabiralarimga o'rgatish uchun ham shunday ishlar bilan shug'ullanganman albatta. Davlatimiz tomonidan biz nogiron bo'lgan shaxslarga juda ham katta e'tiborlar berilyapti. Har oyda mahallamiz, tumanimiz yo'qlab kelyaptilar. O'rni kelganda shuni aytish joizki, jamiyatimizda hozirgi kundagi tinchlik, to'kinlik, erkinlikka qaramay nimalardandir nolib yashayotgan yoshlarni uchratish mumkin. Jamila opaning shukronalikka yo'g'rilgan turmushi, hayoti ular uchun ibrat emasmi? Yoshligidan nogironligi bo'lgan shaxs onasidan tikish-bichishni, kashtachilikni qunt bilan o'rgandi. Ko'p yillar davomida tikish orqali matolarga gul undirib kelmoqda. Hatto bugun o'z hunarini yaqin qarindoshlariga ham o'rgatib kelayotganligini ta'kidlash o'rinlidir.
Bundan tashqari uzoq vaqtdan buyon she'rlar yozishni mashq qilib, qalbini adabiyotdan taskin toptirishga harakat qiladi. Yaratganning o'zi menga qaysidir kun biror narsani yuborsa, undan faqat yaxshilikni ko'rganman, deydi qahramonimiz. Bu xonadonga men jiyan kelin bo'lib tushgan bilsam ham, xuddi o'zlarining kelinlaridek menga munosabatga bo'lganlar. Jamla amajon, o'zimni qaynonamda, o'zimni onamda mehribonchilik qilganlar. Yosh bo'lib kelin bo'lib tushganman, menga bilmaganlarimni o'rgatganlar. Ana hozir ham tikishni, bitishni o'rgatibdilar. Farzandlarimiz tarbiyasiga yordamlashadilar. Birga yashab, o'zimizga qadrdon bo'lib ketganmiz. Xuddi onamda, qanday onam sog'ingan paytim shu kishini oldilariga kelib suhbatlashib, onam ko'rganday bilaman. Men buvimni juda ham yaxshi ko'raman. Ularni ishlarga yordam beraman. Ham she'rlarni yod olaman. Mustaqil qizaloq, kelajagim dur porloq, har doim dumoq chanchoq, yurtga bilay ko'z munchoq. Dadamning oy qiziman, oyimning yulduziman, bobomning erkasi yu, buvimning jon diliman. Bizga ma'lum qilishlaricha mahallada Jamila opa Ochilova yakka yolg'izlar ro'yxatiga olingan bo'lsa-da, sabr-bardosh egasiga yaqinlari, qo'ni-qo'shnilari qolaversa, yurtimiz, davlatimiz mudom parvona bo'layotir. Sevaman deb hayqirgim kelar. Bu dunyoda seni ey hayot, suyansam da hassaga, ammo suyanchlarim menga bir qanot. 40 yillik g'am, 40 yillik hasrat, qodir emas meni yengmoqqa. Hali meni qudratim yetar. Hayot seni sevdim demoqqa. Suyanchlarim qalam va kitob. Har dildagi durkun orzular, hayot dilda yayragan xitob, yuragimda maysaday unar. Kashf etaman har kun o'zimni, yulduzlarla sayr etgim kelar. Hassa bilan tolganim damda, menga qanot bo'ladi she'rlar. Roppa-rosa bir haftadan keyin yurtimizda o'zbek tiliga davlat tili maqomi munosabat bilan studiyamizga mehmon taklif qildik. Tanishing mehmonimiz Respublika ma'naviyat va ma'rifat markazi bo'lim boshlig'i Ergash Taminov. Xush kelibsiz. Xush vaqtingiz. Xush kelibsiz Ergash aka. Aytib o'tganimizdek, sanoqli kunlardan keyin O'zbekiston Respublikasining davlat tili haqidagi qonun qabul qilinganligining 30 yilligini keng nishonlaymiz. Ana shu qutlug' sana arafasida tilimiz sofligini saqlash borasidagi sizning fikr mulohazalaringizni eshitmoqchimiz. O'zbek tili dunyodagi juda ham ko'plab tillarning orasida o'ziga xos jozibasi bilan ajralib turadigan til. Albatta. Bu nafaqat bugungi kuni bilan, tarixi bilan ham aslida mashhur. Chunki bizning tilimizni boshlab bergan boshidagi darg'alardan Alisher Navoiy hazratlari turibdilar. Bu odamni qo'llagan so'zlarini dunyoda biror bir alloma, olim, shoir, adib qo'llay olgan emas. Ham miqdor, ham sifat jihatdan. Bugungi kungacha o'tgan davrdagi tilimizning evrilishlarini, o'zgarishlarini ko'z oldimizga keltirsak, haqiqiy ma'noda bir buyuk tarixga guvoh bo'lishimiz mumkin. Va buni asarlar dunyoga olib chiqdi. Va buni odamlar dunyoga ko'rsatdi. O'zbeklar ko'rsatdi buni. Va bugun haqiqiy ma'noda mana shuni bayram qilishga haqli xalqimiz deb o'ylayman. Buni yana bir misoli tariqasida men shunchaki gapirmayapman bu gaplarni. Mana yaqindagina xabaringiz bor. Dunyo e'tirofiga erishdi o'zbek tili. Dunyoda tan olindi. Turkiylar tan oldi buni. Dunyodagi barcha xalqlar o'zbek tilini e'tirof etdi. Buni tadqiq etishyapti, o'rganishyapti. Bu tilda so'zlashishni odamlar o'ziga bir qandaydir bir o'ziga xos g'urur sifatida qabul qilayotgani ham menimcha bizni quvontirish kerak. Vaholanki bugun o'zbek bo'lish alohida mas'uliyat talab qila boshladi. Dunyoning turli xil mamlakatlaridagi bizi yurtimizdan borgan fuqarolarimizni bir ko'z oldingizga keltiring. Ular bugun yurtimizni mashhur qilishyapti. Bayrog'imizni ko'chalarda baland ko'tarayotgani, mana shu yurtni farzandi ekanligidan faxr qilayotgani, har qancha rivojlangan mamlakatda bo'lsa-da o'zini yurtiga hurmat ko'rsatayotgani aslida bu tildan. Chunki
odamlarga mehr muhabbat til bilan o'tadi. Iymon ham til bilan boradi. Biz buni so'zlarimiz bilan ifoda etamiz. Bizning so'zlarimizdan insonlarni, yoshlarimizni qalbiga mana shunday muhabbat, vatanparvarlik, iymon, vijdon kirib boradi. Shuning uchun ham bo'lsa kerak, har dunyoning qaysi nuqtasida bo'lmasin, bizning tilimizda so'zlashuvchi odamlar bu tilni sog'inadi. Hattoki shu yurtning nonini yegan boshqa millat vakillari ham ba'zi bir xizmat taqozosiga ko'ra xorij mamlakatlarida bo'lganimizda boshqa millatning vakillari ham bizning tilimizni eshitib o'ziga xos bir entikib ketganligiga guvoh bo'lganmiz. Ular shu yurtdanmisiz? Ha, O'zbekistondanmiz. Bir bag'riga bosib qo'yishga intiladiki, shu yurtni havosi, odamlari, bularni taftini sog'inayotganligi ularni ko'zidan, yuzidan, harakatlaridan seziladi. Shuning uchun ham bugungi bayram arafasida aslida buni 30 yil deb aytayotganligimiz davlat tili maqomi berilganligi aslida biz buni 3000 yillik tarixini nishonlashga haqli xalqmiz. Shuning uchun ham yurtimizdagi bugungi shukuh aynan mana shu yo'nalishda. O'z tilingda so'zlashmoq bu katta baxt deyishadi. Lekin ijtimoiy tarmoqlarga e'tibor qaratasiz, aynan ijtimoiy tarmoqlarda yoshlarimiz yozuv madaniyatini salgina shakllantirilmagani kuzatiladi. Ba'zida harflar qisqarib ketadi, ba'zida shevalarga yo'l qo'yilyapti. Buni ham kechirsa bo'ladi-yu, lekin adabiy til me'yorlari orqali yoziladigan ba'zi bir husni xatlarning o'zgarib ketayotganiga hayron qolasan kishi. Misol uchun O harfi 6 raqami bilan belgilansa, Sh harfi inglizcha W harfi bilan belgilanib qolgan hozirgi kunda yoki bo'lmasa Ch oddiygina 4 raqami bilan belgilanmoqda. Bu ham hayotdagi aynan o'sha insonlarning nutqiga, fikriga qanchalik ta'sir qiladi deb o'ylaysiz? Meni shaxsiy fikrim yozuvning borligi bu shaharsozlik, shahar bilan bog'liq bo'lgan masala. Chunki ko'chmanchilarda yozuvga ehtiyoj yo'q. Ular ko'chib yuraveradi va shuning uchun ham ularda og'zaki ijod rivojlangan bo'ladi. Biz buni tarixdan ko'plab xalqlar misolida ko'rishimiz mumkin. Bizning mustahkam yozuvimizga egaligimiz bizni haqiqiy ma'noda shaharsozligiga ega, shahar tarixiga ega, adabiyotiga ega millat ekanligimizni ko'rsatadi. Buni behurmat qilishga hech kimning haqqi yo'q. Bu bir. Ikkinchidan, yozuv insonning ma'naviyatini ko'rsatuvchi narsa. Men yuqorida ham ta'kidladim. Bizning qalbimizdagi, yuragimizdagi kechinmalar qaysidir bir ma'noda so'zlar bilan ifodalanadi va bu yozuvga ko'chadi. So'zlashuvdagiga qaraganda yozuvning mas'uliyati ko'proq. Chunki uni ko'proq odamlar va ko'proq ko'rish imkoniyati bor. Takror va takror ko'rishga imkoniyat bor. So'zni bir marta aytamiz, bo'ldi, uni qaytib takror bo'lmasligi mumkin. Shuning uchun ham yozuvga e'tiborsizlik bu kechirish qiyin bo'lgan nuqson. Biz bugun ijtimoiy tarmoqda ko'proq kuzatayotgan illatimiz faqatgina ijtimoiy tarmoqqa xos emas. Bugun o'zaro yozishmalarda ham yoki bo'lmasam bugun o'sha ijodga kirib kelayotgan yoshlarimizning ilk namunalarida ham biz buni ko'proq uchratishimiz mumkin. Go'yoki fikrga alohida urg'u berib yozuvga, imloga e'tiborsizlik bilan qarayotganligi bu nuqson. Endi ijtimoiy tarmoqning o'ziga xos bir madaniyati bugun shakllanish kerak, bunga ehtiyoj paydo bo'ldi. Aksariyat yoshlarimiz shoshganidan shunday qilayotgani va bu bilan ijtimoiy tarmoqning alohida tilini shakllantirayotganini menimcha o'zlari anglamayapti. Aslida bunday bo'lish kerak emas. Nimaga? Chunki ijtimoiy tarmoqni faqat biz ko'rmaymiz. Buni butun dunyo ko'radi va bizga baho beriladi. Bizni aytayotgan so'zimiz, yozayotgan maktublarimiz, fikrlarimiz, mulohazalarimiz, jamiyat to'g'risidagi tasavvurlarimizni ular o'rganadi, bizga baho beradi. Unga qarab bizga kelishga intilishi mumkin, bizni ko'rish uchun sog'inishi mumkin yoki aksincha. Shuning uchun ham biz bugun mana bunday narsalardan ozgina qalbimiz ozurdaligi sir emas. Endi ilmiy doiralarda bugun bir fikr paydo bo'ldi. Ya'niki o'sha insho madaniyatini kuchaytirish, shakllantirish. Ma'lum bir paytda biz bundan o'sha bexabar emasmiz. Aslida insholar yozilgan, turli xil bayonlar yozilgan va bu ijodning boshlang'ich nuqtalari edi aslida. Biz bugun mana shu
urfga qaytishimizga menimcha ehtiyoj paydo bo'lyapti. Chunki bolalarimiz yoshligidanoq nimanidir ko'rgan narsalarini matnga tushirishga o'rganish kerak. Aslida inson ko'rishdan ko'proq hayratlanadi-da. Hayratni ma'naviyatning boshlanishi deb hisoblash mumkin aslida, lekin yana bir qiziq narsa bor. Ya'ni inson hayratini ifoda etishga intiladi. Ba'zan so'z ojizlik qiladi, lekin matnda uni ifoda etish mumkin bo'ladi. Shuning uchun ham shoirlar dunyoga keladi. Shuning uchun ham adiblar dunyoga keladi. Ular to'g'ri so'zini ifodalab bera olmaydiganlarini adabiyotlar orqali, badiiy asarlar orqali xalqqa tuhfa qiladi. Shuning uchun biz bugun yoshlarimizga alohida mana shunday yozuv madaniyati bo'yicha darslar bera boshlashimiz davri keldi deb hisoblayman. Ergash aka, mana shu suhbatimizdan oldin Telegramda biroz muloqot qildik. Bizga yuborgan maktubingiz bizni hayratga soldi. Shoshilmasdan hafsala bilan yozgansiz. Tabiiyki xatolarsiz. Demak, oilada ham mana shu narsaga jiddiy e'tibor qaratasiz. To'g'rimi? Endi biz avvalambor adabiy tilda so'zlashishga intilamiz oilada. Undan keyin yozuv meni abituriyentlik davrimdan menda bu odat. Chunki qattiq tayyorgarlik u paytlarda repetitor instituti mavjud emas edi. Va shunchalik ko'p o'qiganligimizdan ko'chadagi yozuvlarning avval xatosini, keyin mazmuniga e'tibor berardik. Va hozirgacha bu ko'nikma qolgan. Bu bir alohida masala-yu, lekin nima bo'lishdan qat'i nazar inson o'zini ona tilini yaxshi ko'rsa, u yozuvga e'tiborsiz bo'lmaydi. Va so'zlarni iloji boricha tanlab ishlatishga harakat qiladi. Uni o'quvchisini qalbini og'ritib qo'ymaslik uchun ozgina bo'lsa ham ehtiyotkor bo'ladi. Mana shu nuqtai nazardan bizning oilamizda o'ziga xos bir kutubxonamiz bor va bu kutubxonani har bitta oila a'zosi o'qishga intilinadi. Keyin men bir avvaldan bir urf bo'lib kelgan bir narsani shu yerda aytib ketishni istardim. Bu nashr faoliyati bilan bog'liq bo'lgan narsa. Yoshligimizda kitobda xato bo'lmaydi degan bir bizda tasavvur bo'ladi. Gazetada xato bo'lmaydi. Adabiyot birorta bir kitobda xato bo'lmaydi va fikrimizni isbotlamoqchi bo'lsak, palonchi kitobni olib qarasang, shunday deb yozilgandi, misol keltiriladi. Bugun shu amaliyot salgina buzilgandek, chunki biz ba'zi bir kitoblarda bitta-ikkita xatoliklarni ham uchratyapmiz va mana shunday xatoliklardan ham hikmat izlash kerak men nazarimda, chunki oila davrasida o'shunday xatolarni topilganligini muhokama etilishi ham keyingi xatosiz hayot uchun menimcha zamin yasaydi. To'g'ri aytyapsiz, Ergash aka, Dilafroz suhbatimizda mana shu yerda salgina to'xtatib tursak, chunki bizda lavhamiz tayyor ekan, xorij hayotiga oid xabarlar bilan tanishib borishimiz kerak, so'ng suhbatimizni davom ettiramiz. Ma'qul. Yaponiyada 60 yil ichidagi eng kuchli Hagibis to'foni davom etmoqda. Xonsyu orolidagi tabiiy ofat oqibatida 700 mingta uy elektr ta'minotsiz qolgan. 7 ta prefektura, shu jumladan Tokioda eng yuqori xavf darajasi e'lon qilingan va 4 million aholidan o'z uylarini tark etish so'ralgan. Meteorologlar rekord darajada yomg'ir yog'ishini taxmin qilishmoqda. Suv toshqini va ko'chkilar xavfi tufayli mamlakatda bo'lib o'tayotgan regbi bo'yicha jahon chempionati tashkiliy qo'mitasi 2 o'yinni bekor qildi. Temir yo'l faoliyati vaqtincha to'xtatilib, minglab ichki reyslar bekor qilindi. Daniya Shvetsiya bilan chegarada vaqtincha nazoratni joriy etdi. U 12 noyabrdan kuchga kirib 6 oy davom etadi. Daniya hukumati tomonidan kiritilgan xavfsizlik paketi tarkibiga butun mamlakat bo'ylab video kuzatuvni kengaytirish, jazolarni kuchaytirish va Shvetsiyadan kelganlarni nazorat qilish kiradi. Rasmiylarning bunday choralari Shvetsiyaning uyushgan jinoyati, xususan yaqinda yuz bergan portlashlar tufayli zo'ravonliklar ko'payishi bilan bog'liq. Qo'shni mamlakat fuqarolari jinoyatga aloqadorlikda gumon qilinmoqda. Chegara nazorati jamoat joylarida xavfsizlikni mustahkamlashning asosiy omilidir, deydi Daniya Adliya vaziri. Shvetsiya tomoni vaziyat yuzasidan hali o'z fikrini bildirgani yo'q. Apple
kompaniyasi Pekindan voz kechdi. Tashkilot vakillarining ta'kidlashicha, ular dasturning ishlatilishini kuzatib borishgan va Pekinning ushbu yo'lovadan roziligini qayd etishgan. Gonkongdagi noroziliklarni keyin yoritgan Quartz yangiliklar portali Apple Store'dan ham g'oyib bo'ldi. Tashqi ishlar vazirligi vakilining aytishicha, Apple kompaniyasining qarori ko'plab Amerika kompaniyalarining xitoylik iste'molchilarga bog'liqligini aks ettiradi. Londondagi restoranlardan biri bir martalik plastik idishlardan voz kechdi. Bu yerda barcha mahsulotlar endi faqat metal yoki shisha idishlarda saqlanadi. Qariyb 2 yil oldin kompaniya egasi va xodimlari o'z oldilariga maqsad qo'yishgan. Yil oxiriga qadar har qanday plastik mahsulotlardan qutulish. Hatto ishchilar uchun mo'ljallangan qog'oz sochiqlar matodan tikilgan oddiylarga almashtirildi. Restoran shuningdek bir martalik plastik qadoqdagi mahsulotlarni ham sotib olmaydi. Restoran mijozlari ushbu yondashuvni qo'llab-quvvatlamoqda. Tamaddixona bir martalik plastik mahsulotlardan voz kechish uchun 1,5 ming AQSh dollari sarfladi va natijada undan-da ko'proq pul tejashga muvaffaq bo'ldi. Restoran egalari Londondagi 15,5 ming ta umumiy ovqatlanish shoxobchasi ham shu kabi talablarga javob berishiga umid qilmoqda. Qadrli teletomoshabinlar, eslatib o'tamiz, studiyamiz mehmoni Respublika ma'naviyat va ma'rifat markazi bo'lim boshlig'i Ergash Daminov. Xush kelibsiz yana bir bor studiyamizga. Buni qarang, Ergash aka, men shunday fikrlarga ko'zim tushib qoldi. Milliylikning birinchi belgisi tildir. Tiliga e'tiborsiz odamlar oxir-oqibat avval milliylik, so'ng u bilan bog'liq qolganlarni yo'qotadilar. Qarang, qanday chiroyli fikr bildirilgan. Ona tilimizni fidoilardan biri aytgan ana shu so'zlar sizga qanday tuyuldi? Siz bu so'zlarni qanday izohlagan bo'lardingiz? Ixtisosligim bo'yicha islomshunosman. Va ozgina o'sha islom tarixi bilan shug'ullanish jarayonida yurtimiz tarixi bilan ham tanishishga to'g'ri kelgan. Meni fikrim nuqtai nazardan yondashadigan bo'lsak, mazkur masalada millatni o'zini juda ko'plab ramzlari bor. Ularning birinchisi til, ikkinchisi hudud. E'tibor qiling, biz baribir ba'zi bir mamlakatlarni tilga olsak, albatta ko'z oldimizga til keladi. Yana bitta jihat bor, bu shaklu shamoil. Millatlarni o'zidan boshqasini ajratib turadigan o'ziga xos bo'lgan tashqi ko'rinish ham bor. Va mana shu til bilan bog'liq bo'lgan va o'shandan o'sib chiqadigan va geografiyasi bilan bog'liq bo'lgan yana bitta odatlar, fazilatlar va o'ziga xos xarakter ham bo'ladi. Va mana shu xarakterlar yozuvga singadi. Tarixiy jarayonlarda e'tibor qilinsa, fotihlar bir mamlakatni bosib olganida imkon doirasida uni barcha narsalarini o'zgartirishga intilgan. Uni tilini o'zgartirmoqchi bo'lgan, yozuvni o'zgartirmoqchi bo'lgan va e'tiqodini. Agarki mana shu 3 narsa mujassam holda o'zgaradigan bo'lsa, u millat mutlaqo yangilanadi. Masalan, biz bugun o'sha ayrim mamlakatlar misolida ko'rishimiz mumkin. O'sha islom tarqalgan paytlarda haqiqiy ma'noda eskirgan madaniyatini o'rniga islomni qabul qilgan, yozuv eskirib, uni o'rniga boshqa yozuvni qabul qilgan va hattoki tilni ham qabul qilgan mamlakatlar bugun o'zini o'sha ko'p ming yillik tarixidan ayrilib, arab madaniyatiga kirgan. Bizning yurtimizning toleyi balandligi shundaki, biz dinni qabul qilgan bo'lsak ham tilni olmaganmiz. Va bu biz uchun juda ham katta yutuq hisoblangan. Chunki bizning tak zaminimiz baquvvat bo'lgan, ildizlar baquvvat bo'lgan. Bizga mazmun olib kelsa ham shaklga ta'sir ko'rsata olmagan. Shuning uchun ham til nihoyatda nozik masala. Uni asrash kerakki, u mana shu millatni haqiqiy jon tomiri hisoblanadi men nazarimda. Chunki e'tibor qiling, qaysi tilda tush ko'ramiz? O'zimizni tilingiz. Qaysi tilda biz fikrlaymiz, o'ylaymiz. Hattoki boshqa tilda gapirmoqchi bo'lsak ham, avval gapni o'z ona tilimizda shakllantirib, keyin u tilda ifoda etamiz. Shuning uchun ham Xitoylarda bir hikmat borki, u mana shu tilda o'ylaydi degan bir so'z bor. Bu degani o'sha tilni mukammal biluvchi degani. Biz bugun
mana shu tarixdan mustahkam kelayotgan tilimizni asrab qolishga mas'ulmiz va majburmiz. Chunki ajdodlarimiz bizga buni meros qoldirgan. Agarki biz shuni eplay olmasak, biz merosga xiyonat qilgan bo'lamiz. Va bu davlatchilikning asosiy ramzi ekanligini unutishimiz kerak emas. Til yozuv bilan shu darajada chambarchas bog'liqki, uni bir-biridan ayro qilib bo'lmaydi. O'zbek o'zbekcha tafakkur qilar ekan, o'zbekcha o'ylar ekan, uni o'zbekcha yozadi. Iboralarimiz ham xuddi shunday bo'ladi. Tarjimonlar faoliyatiga e'tibor qilinsa, ko'p o'sha hayotni ichiga boshqa tilning hayotiga kirib qolgan tarjimonlar tarjimasi o'zbekona bo'lmaydi va ularning qilgan tarjimasini muharrir o'zbekchalashtirishi kerak bo'ladi. Chunki uning o'sha ruhiyati boshqa tilda turadi. Biz bugun tarjima asarlarida mana bunga ham e'tibor berishimiz kerak. Ba'zi manbalarni mundoq ko'z yugurtirsak, qaysi tildan tarjima qilinganligini ajratib olishimiz mumkin bo'ladi. Bu turkchadanmi, forschadanmi, arabchadanmi yoki ruschadanmi? Chunki ulardagi gap qurilishi, ifodalar, iboralar bular alohida o'ziga xoski, biz ularni oddiygina jumlalardan ajratishimiz mumkin bo'ladi. Biz bugun o'zimizning haqiqiy turkiyona, o'zbekona iforni o'sha hisni bera olishimiz kerak tarjimalarda hamki o'qigan nafaqat boshqa tilni balkim o'zimizning millatimizning fazilatini ham anglasin va bu boshqalarga ham yuqish kerak mening nazarimda. Shuning uchun ham til muqaddas, shuning uchun ham til iymon masalasi, til haqiqiy ma'nodagi vijdon insof masalasi. Bu kelajak, bu bugun, bu ertaga. Agarda buni bolalarimizga o'rgata olmasak, ko'p tillilik vujudga kelishi mumkin. Biz bugun bolalarni tarbiyasini tug'ilganidan boshlashni tavsiya etayotgan ekanmiz, taklif etayotgan ekanmiz, masalaga bir chuqurroq yondashishga to'g'ri keladi. Ya'ni biz bugun bolamizni o'zbek bo'lib voyaga yetishini istasak, uni o'zbekona tarbiya qilaylik. Shu o'rinda bolalar haqida so'zlashdingiz. Bugungi kunda juda ko'pchilik farzandini o'zbek tilida emas, rus tilida so'zlashadigan bog'chalarga berishni istaydi. Bu esa kelajakda farzandning ona tiliga munosabatini shakllanishiga ham ta'sir qiladi, to'g'rimi? Nafaqat bu bundoq, boshqa jihatlari ham bor. Rus tilida bolani tarbiya qilmoqchi bo'lsa, unga qanaqa adabiyot beriladi? Ruscha. Rus tilidagi adabiyotlar beriladi. Rus tilidagi adabiyotlarda rus tili, rus millati va rus yurti tarannum qilinadi. Albatta. Bu degani bolani biz qalbiga o'sha til va millat va makonga bo'lgan muhabbatni singdiryapmiz. Bolaga bola voyaga yetish jarayonida o'sha yurtni g'oyaviy qo'msaydi va natijada u yerga borgisi keladi. Borsa qaytgisi kelmaydi. Shuning uchun ham biz buni bolalarning hech bo'lmaganda ilk yoshlik davridagi o'zini millatiga vatanparvarlikni singdirish uchun ham o'z tilida o'rgatishimiz kerak bo'ladi. Agarki e'tibor qilaylik, ba'zan o'sha turli xil o'yinlar, yutuqlardan g'olib bo'lib bolalarimiz hattoki inglizlardan da ingliz tilini mukammalroq o'rgangan holda g'arb mamlakatlariga ketayotganlarning ayrimlari yurtiga qaytishni istamaydi. Bunda ota-onaning aybi juda katta, chunki u yoshligidan bolasiga o'sha yurtni sevdirdi. Bola borgandan keyin go'yoki muhabbatiga erishgandek u yerdan qaytgisi kelmaydi, jozibadan sarmas bo'lib yuraveradi. Agar bolani yoshligidanoq mana shu yurtga muhabbatli qilib qo'yganimizda edi, ular keta olmasdi. Bunga ajdodlarimiz misol. Masalan, bu yurtda yashamagan bo'lsa ham, tug'ilib voyaga yetish jarayonida balog'at yoshida yurtni tark etgan qanchadan qancha allomalarimiz o'zini yurtini eslab yurish uchun ham Nasafiy, Buxoriy, Samarqandiy, Shoshiy degan laqablarni kunyalarni o'zida saqlab qoldi. Birovga bergisi kelmadi. Chunki shu yurtni ishtiyoqi bilan, shu yurtni sururi bilan yashadi. Masalan, Bobur hazratlari. Qarang, men har qancha yashamayin baribir o'sha yurtimdan voz kecha olmadim dedi. Hattoki Andijonni qovunini obortirib, o'sha joyda qovundan-da vatanning hidini
tuyishni istadi Bobur hazratlari. Bu bizga ibrat aslida. Shuning uchun ham ota-onalar asl bo'lib qolishni istasa, aslga murojaat qilish kerak. Vaholanki ulug'larda bir hikmat keladi. Aslida bori naslida ko'rinadi degan. Biz bugun o'zimizda nima bor? Bolamizga beraylik, bolamizda namoyon bo'lsin. O'zbekona bo'lsa o'zbekona. G'arbga taqlidmi? Unga ham e'tirozimiz yo'q. Lekin ertaga undan qaytadigan javob u kishini xursand qilmasligi mumkin. Chunki biz keksayganimizda bolamizdan o'zbekona lutf kutamiz. O'zbekona xizmat kutamiz. G'arbona uzoqlik, yiroqlik emas. Endi bilasmi Ergash aka, balki taqlid ham bo'lmasligi mumkin. Shunchaki farzandimiz kelajakda yaxshi mutaxassis bo'lib yetishishi uchun ham boshqa tildagi bog'chalar, maktabgacha ta'lim muassasalar, maktablar, universitetlarni tanlaymiz u. O'sha chegara qayerda? Hozir shu o'rinda men bir qo'shimcha qilmoqchi edim. Dilafruz, tangani ikkinchi tomoni ham bor-da, qarang. Shaxsan meni do'stlarim bor, rus sinfini bitirgan, lekin ko'rsangiz, shunaqa o'zbek zamon o'zbek millatiga mansub haqiqiy o'g'londa bir kuni endi telefon tarmoq telefon ekrandagi screenshot orqali rasm yorladi. Buni barcha biladi. Screenshotdagi narsani ko'rsatib bir ingliz bilan yozishgan, ingliz tilida toza sof yozgan va javobni olgan. Shu kabi do'st ham unga yozganda til me'yorlariga rioya qilmasdan yozgan ekan. Do'stim tushunmadim deb yozavergan, qayta-qayta tushuna olmadim deb yozavergan. Axiri qo'ng'iroqdan keyin tushuntirgan. Men ingliz bilan gaplashayotganda sof ona tilida gapirganimda sen o'zbek bo'la turib nega sof o'zbek tilida yozmayapsan deyapti. Qarang, rus maktabini bitirgan taqdirda ham aynan o'sha yigitni o'zini o'zbek ona tilini sevishini qarang. Aynan mana shu so'zga men aniqlik kiritib ketishni istardim. O'zini ona tilini yaxshi bilmaydigan boshqa tilni hech qachon yaxshi o'zlashtira olmaydi. Bu aniq. O'zini ona tilida chiroyli to'g'ri yoza olmaydigan boshqa tilda hech qachon to'g'ri yoza olmaydi. Bo'ldi, bu muhokama qilinmaydigan masala. Shuning uchun ham xohlagan tilni o'rgating, lekin avval o'z ona tilini o'rgating. Va undan keyin o'z ona tili orqali buni zina qilib foydalansa bu poydevor bo'lib turaveradi va unutilmaydi. Asos. Va o'shanda siz aytgan yigitlar vujudga keladi, shakllanadi. Agarda bola tug'ilishiga bilanoq hali allasi o'zbekona bo'lsa-yu, beshiki o'zbekona bo'lsa-yu, uni ohangi g'arbona bo'lsa, bolada qorishiq madaniyat vujudga keladi. Ba'zilar o'zi bilib bilmasdan uyda ham boshqa tilni qo'llashga harakat qilyapti, bolam qiynalmasin deb. Buni oxiri yaxshilik bilan tugamaydi. Hech bo'lmaganda 5 yoshgacha yoki 6 yoshgacha bolamizni haqiqiy o'zbekona muhitda voyaga yetkazishimiz maqsadga muvofiq. Chunki inson o'sha ilmining, ma'naviyat, ma'rifatining yadrosi o'sha 5 yoshgacha shakllanadi. Bizga vatanparvar bolalar kerak emasmi? Ota parvar, ona parvar bolalar kerak emasmi? Millat parvar kerak-ku bizga, to'g'rimi? Shuning uchun ham tug'ilganidan uni vatanparvar qilaylik, Alla bilan. Allani aslida mohiyati shu yotadi o'zi. Bugun faqat ohang qoldida ko'pchilik oilalarda o'sha Alladan uni so'zi yo'q. U so'z bilan bo'lish kerak. Aksincha u ta'sirsiz. Aksincha u ta'sirsiz, shunchaki uxlatadi xolos. Biz bugun Allani mohiyatini unutdik. Vaholanki Alla uxlatuvchi emas, u uyg'otuvchi vosita. Qalbdagi hisni, vatanparvar, millatparvarlikni uyg'otuvchi narsa. Uni biz bugun aynan mohiyati bilan qo'ysak, bola ham uxlaydi, ham qalbi uyg'onadi. Mana bugun oilalarga ana shunga ehtiyoj katta. Ona tilimizni, o'zbek tilimizni sofligini saqlab qolishda oilaviy muhit birlamchi, to'g'rimi? Albatta. Til ko'p takrorlandi. Hali ko'plab takrorlanishga muhtoj bu so'z. Muqaddas. Uni asrash kerak, avaylash kerak. Bayram shunchaki ramz. Uni yil davomida har kuni eslash kerak. Oilada, muloqotda, shunchaki dasturxon boshida, do'stlar bilan suhbatlashganda, SMS yozganimizda, ijtimoiy tarmoqdagi faoliyatimizda va o'shandagina biz o'zimizni kim ekanligimizni unutib qo'ymaymiz. Birovlarga ham shuni ko'rsatib qo'yamiz, eslatib turamiz. Bugun bayram arafasida
xalqimizni qalbida juda katta bir shodiyona bor. Respublika ma'naviyat ma'rifat markazi bu masalada ham chetda turmasdan respublika miqyosida katta-katta tadbirlarni ko'zlayapti va ular boshlab yuborildi. Bular mushoiralar, ajdodlarimizni bizga qoldirgan meroslarining mutolaasi, inshoolar tanlovlari va hattoki biz bir masalani bugun harakat qilyapmizki, xorijda yashayotgan va boshqa millat vakillari bo'la turib, o'zbek tilida ravon so'zlashuvchilarni yozuv tillarini to'g'ridan-to'g'ri yozib olib, roliklar tarzida targ'ib qilish. O'zbekka o'zbek bo'lmaganlarni qay darajada bu tilni yaxshi ko'rishini ko'rsatish. Zora o'shanda biz ko'proq muhabbat bog'lasak bu tilga. Yana bir masala borki, bizning yurtimizdagi hozir faoliyat ko'rsatayotgan diplomatik korpus vakillari bor va ularning orasida bizning tilni benuqson so'zlovchilari bor va bizning o'zimizni yurtimizda 130 dan ortiq millat vakillari yashar ekan, ularning orasida ham shu tilni mukammal o'zlashtirganlar borki, ularni biz targ'ib qilishni bugun o'zimizning maqsadimiz qilib qo'ydik. Zora o'shanda bu til yanada rivoj topsa, yanada shuhrat topsa, yanada odamlarning orasida keng tarqalsa. Shubhasiz ona tilimiz hisoblanmish o'zbek tili barchamiz uchun aziz va mo'tabardir. Uni to'la to'kisligicha hech qanday shakl shamoyini o'zgartirmasdan avlodlarga yetkazish har birimizning burchimizdir. Mana shunday fikrlar bilan suhbatimizni yakunlaymiz. Sizni studiyamizda ko'rganimizdan juda ham xursandmiz. Yaqinlashib kelayotgan bayram bilan yana bir bor tabriklaymiz. Salomat bo'ling. Tashakkur Ergash aka. Sog'. Bugungi kunda dunyo miqyosida o'zbek tilini katta qiziqish bilan o'rganayotganlar juda ko'p. Ha, o'rganayotganlar bor ekan, o'rgatayotgan mutaxassislar ham tabiiyki bo'ladi. Farg'onalik yurtdoshimiz Dilshod Akbarov shulardan biri. Hozirgi kunda Janubiy Koreyada istiqomat qilayotgan Dilshod bundan 2 yil avval koreyalik ishbilarmonlarga o'zbek tilini o'rgatish bo'yicha darslik yozdi. Ha, bo'ldi, Dilafruz, keling hammasini ham aytib qo'yavermaylik. Hozir Dilshodning o'zi Janubiy Koreyadan onlayn tarzda biz bilan bog'langan, lavha yuborgan. Hozir shuni tomosha qilamiz. Marhamat. Koreya Respublikasining poytaxti Seul shahridagi Hanguk chet tillari universitetining biznes iqtisodiyot fakultetini da tahsil olganman. Hamda 2017 yil o'zi Koreyada birinchi marotaba o'zbek tili darsligini chop etganman. Darslikni yozish tarixiga qisqacha to'xtalib o'tadigan bo'lsam, men talabalik kezlarimda ana shu maktabda ingliz va koreys tillarini o'qib yurganimda o'zbek tilini ham chet ellarda o'rganisharmikan. Ona tilimizga chet elliklarning e'tibori, qiziqishi qay darajada ekan degan bir xayol yurar edim. Hamda 2017 yil Koreya bilan O'zbekiston o'rtasida diplomatik aloqalar o'rnatilganligini 25 yilligi arafasida mana shu umuman koreyaliklar orasida chet elliklar orasida o'zbek tiliga bo'lgan qiziqishni yuqori darajada ekanligini payqadim hamda shu bilan bir qatorda ularning qiziqishiga mos bo'lgan, ularning talablariga mos bo'lgan darsliklarni yetishmasligi, umuman bunday darslikning mavjud emasligiga guvoh bo'ldim. Va menda mana shunday darslikni yozish fikri uyg'ondi. Ushbu darslikni ustozlarim O'zbekistondagi hamda Koreyadagi o'quvchilarimning nima desam bo'ladi, maslahatlari bilan yozishga muvaffaq bo'ldim. Mana o'sha darslik. Darslik umumiy 275 betdan iborat hamda uning orqa qismida mana shu o'zbek tilidagi so'zlarni talaffuz qilish uchun audio yozuvli disk joylashtirilgan. Ana shu disk orqali o'quvchi o'zbek tili so'zlarini to'g'ri talaffuz qilishni o'rganishi mumkin. Darslikdagi ana shu morfologiya va leksikologiya bo'limlaridan tashqari O'zbekistonimizning o'sha tarixiy qadamjolari, diniy maskanlari hamda milliy madaniyatimiz bo'lgan milliy kiyimlar, milliy taomlar hamda milliy bayramlarimiz haqida qisqacha ma'lumotlar berib o'tilgan. Ana shu ma'lumotlarni sizlarga tanishtirgan bo'lsam, misol uchun har bir o'sha darsni
har bir mavzuning oxirgi qismida o'quvchi mana shu fan haqida, mana shu o'zbek tili haqida o'rganib bo'lgandan so'ng, albatta unda qandaydir bir charchash bo'lishi mumkin. Ana shu charchaganidan so'ng o'zbek tili, o'zbek xalqi madaniyati haqida biroz o'z ona tilida, ya'ni koreys tilida ma'lumotga ega bo'lishi mumkin. Mana shu mana mavzuning oxirgi qismida mana bu yerda O'zbekistonning milliy taomlari palov, somsa kabi milliy taomlarimiz haqida ma'lumotlar berib o'tilgan. Mana shu ma'lumotlarni o'qib, ko'rib, har bir o'quvchi O'zbekistonda ana shu taomlarni, ana shu madaniy merosimizni o'z ko'zi bilan ko'rish istagi uyg'onadi. Ana shu ko'rish istagi uyg'ongandan so'ng u albatta O'zbekistonga tashrif buyuradi hamda O'zbekistondagi mana shu tarixiy obidalarimiz, milliy taomlarimizni o'zi ko'rib, hattoki o'sha tayyorlanish jarayonlarida ishtirok etayotgan kitobxonlarni ham o'zim bilaman. Ular o'zlarining taassurotlarini juda ko'p marotaba ijtimoiy tarmoqlarda o'rtoqlashgan hamda o'zimga ham shaxsan murojaat etib, sizni yozgan kitobingizdagi berilgan ma'lumotlar asosida biz mana shu yerga kelib, mana shuni amaliyotda qo'lladik deb juda ham xursand bo'lib aytishadi. Ushbu darslik asosan biznes soha vakillari, talabalar va umuman o'zbek tiliga qiziquvchi barcha insonlar uchun mo'ljallangan. Ushbu kitob yaratilgach, bir qancha oliy o'quv yurtlaridan, shu jumladan Koreya Respublikasidagi Hanguk Chet tillari universiteti, Markaziy Osiyo fanlari o'zbek tili kafedrasidan hamda Pusan Chet tillari universiteti o'zbek tili fakultetidan va meni juda ham xursand qilgan Amerika Qo'shma Shtatlaridagi nufuzli universitetlardan biri bo'lgan Indiana universitetidan ushbu darslikni rasmiy darslik sifatida foydalanish haqida takliflar kelib tushdi. Va mana shu yuqorida ta'kidlab o'tgan ikki oliy o'quv yurtida o'zbek tili darsligi sifatida hozirgi kunda mana shu darslik foydalanib kelinmoqda. Darslik umumiy hisobda dastlab 20 ming tirajda chop etilgan bo'lib, bu darslikning birinchi qismi hamda bir e'tiborli jihati, yana bir e'tiborli jihati shundan iboratki, darslikni masofadan turib onlayn tarzida ham darslikdan foydalanish mumkin. Ya'ni har bir darslikning o'sha birinchi qismida, birinchi betida ushbu darslik uchun mo'ljallangan onlayn kod joylashtirilgan va darslikning oxirgi qismida yozilgan veb sahifaga kitobxon o'zi kirib, mana shu darslikda yozilgan kodni kiritganda, unda mana shu darslikdan masofaviy tarzda onlayn har bir darsga tegishli bo'lgan videorolikni ko'rib, mustaqil ravishda o'rganish imkoniyati paydo bo'ladi. Bugungi kunda ushbu darslikning ikkinchi qismiga ham juda ham talab katta. Men o'zimga shaxsan murojaat qilayotgan kitobxonlarning ham soni kundan-kunga ortib bormoqda. Bu esa o'zbek tiliga bo'lgan chet elliklarning qiziqishi, o'zbek tiliga, o'zbek madaniyatiga bo'lgan umuman qiziqishni kundan-kunga ortib borayotganidan dalolat beradi. Hozirda ayolim bilan mana shu kitobning ikkinchi qismini yozishni rejalashtirib turibmiz. Ushbu kitobning ikkinchi qismida asosan ikki qismdan tashkil topadi. Birinchisi darslik hamda ikkinchisi amaliy qo'llanma bo'lishi ko'zda tutilgan. Darslikda shuningdek birinchi qismida e'tibor berilmagan mana shu o'zbek xalq og'zaki ijodi hamda o'zbek she'riyati va nodir asarlarimizga ham ikkinchi qismida ko'proq e'tibor berishni rejalashtirmoqdamiz. Katta rahmat Tirshod. O'zbek tilini dunyoga targ'ib qilishdagi ishlaringizda omad tilaymiz. Bugungi kunda ko'plab zamonaviy maktabgacha ta'lim tashkilotlari faoliyat yuritmoqda. Ularning aksariyati kuzatuv kameralari bilan jihozlangan. Bu tashkilotlarda bolaning rivojlanishi uchun juda ko'plab qiziqarli mashg'ulotlar o'tkaziladi. Bunda albatta tarbiyachi pedagoglarning mahorati ham juda muhim. Kuni kecha Nizomiy nomidagi Toshkent Davlat Pedagogika Universiteti o'qituvchi va professorlari Maktabgacha ta'lim vazirligi uslubchilari bilan hamkorlikda mahorat darslarini tashkil etishdi. Tabiiyki, tajriba almashish darslari doimgidek amaliy tarzda o'tdi.
Bugun yurtimizda maktabgacha ta'lim tizimiga xususiy sektorni faol jalb etishga alohida e'tibor berilmoqda. Xususiy bog'chalar tashkil etishga rag'bat bildirgan tadbirkorlik subyektlari har tomonlama qo'llab-quvvatlanyapti. Bundan ko'zlangan asosiy maqsad davlat va nodavlat muassasalari o'rtasida raqobatni kuchaytirish orqali ta'lim sifatini yanada yaxshilash, yosh avlodning hammanan ham jismonan yetuk shaxs bo'lib voyaga yetishiga keng sharoit yaratishdan iborat. Ana shu vazifalar ijrosi yuzasidan maktabgacha ta'lim muassasalarida tarbiyachi pedagoglar malakasini oshirish borasida ham ko'plab ishlar amalga oshirilyapti. Kuni kecha poytaxtimizning Sergeli tumanidagi maktabgacha ta'lim muassasalaridan birida Nizomiy nomidagi Toshkent davlat pedagogika universiteti, maktabgacha ta'lim fakulteti, maktabgacha ta'lim psixologiyasi va pedagogikasi kafedrasi o'qituvchilari, o'quvchilari bilan birga kelib, mahorat darslarini o'tkazishdi. Tadbirimiz bolalar bizning kelajagimiz mavzusida 3 avlod uchrashuvi deb nomladik. Maktabgacha yoshdagi bolalarimiz hali yosh, ko'p narsaga ehtiyojmand bolalarimiz. Ularga mos, ularga xos mehnat qilish, ularni ko'ngliga qarash, ularni tarbiyasini joyiga qo'yish va ularni bugungi zamon talablariga javob beradigan bir barkamol shaxs qilib tarbiyalash uchun bu asosiy o'sha nima ba'zi fundament og'irlik bu maktabgacha ta'lim muassasasi tashkiloti mutaxassislariga, pedagog xodimlariga tushadi. Shuning uchun mana shu pedagog xodimlarimizni bugungi zamon talabiga mos qilib ularni tayyorlash masalasi ham bugungi kunda juda katta bir dolzarb masala sifatida qo'yildi. Demak, ularni har tomonlama o'sha bilimga chanqoqligi, fidoiyligi, qanchalik shu bolajonligi va mehnatini sevishini bir nima deydi, asoslab beradigan, uni ko'rsatib beradigan bir mexanizm bu biz universitetimizda tashkil etilgan maktabgacha ta'lim fakulteti hisoblanadi. 2017-2021 yilda O'zbekiston Respublikasini rivojlantirishning 5 ustuvor yo'nalishlari, ya'ni harakatlar strategiyasining 4-chi bandida ta'lim va fan sohasini alohida rivojlantirishga juda katta e'tibor berilyapti. Bu xususida alohida vazifalar qo'yilyapti. Bu vazifalarni amalga oshirish maqsadida hozirgi kunda uzluksiz ta'limni qaysidir jihatlarini amalga oshirish, hozirgi kunda raqobatbardosh kadrlarni, ya'ni zamon talabidagi kadrlarni yetishtirish bizni oldimizga qo'ygan asosiy masalalarimizdan biri hisoblanadi. Mana shu maqsadda, mana shu vazifalarni amalga oshirish uchun biz hozirgi kunda talabalarni nazariy amaliy olgan bilimlarini amaliyotda qo'llash ko'nikmalarini shakllantirish maqsadida BOS Baby bog'chasiga va maktabgacha ta'lim tashkilotlariga tashrif buyurdik. Bundan asosiy ko'zlangan maqsad nima? Demak, yuqorida aytib o'tganimizdek, talabalarni olgan bilimlarini amaliyotda qo'llay olish tajribalarini, ko'nikmalarini shakllantirish. Bu orqali talabalardagi qaysidir ma'noda mana shu sohaga bo'lgan bilimlari, ko'nikmalarini yanada rivojlantirish, hozirgi zamon talabidagi raqobatga kirish oladigan kadrlarni yetishtirish asosiy maqsadimiz qilib olindi. Bugungi kunda maktabgacha ta'lim muassasalari kichkintoylarning qobiliyat va iste'dodlarini erta ro'yobga chiqarish, ularning ma'naviy, ruhiy, intellektual shakllanishida muhim ahamiyat kasb etadi. O'z navbatida farzandining bog'chaga qatnashidan ota-ona ham xursand bo'ladi. Shu orqali foydali ish bilan mashg'ul bo'lishiga fursat topadi. Они очень стараются быть эрудированы. Им нравятся всякие разные развлекательные, также и поучительные занятия, которые проводятся. Это в том числе и аппликации. Они тоже заинтересованы и познают как бы вообще мир наш, общеобразовательный. Шу кунгече профессор устозларымыздан олган билимларымызны, көникмаларымызны, хамда малекаларымызны яна бир бор оширыш максатыда уюштурулган ушбу o'zaro hamkorlik biz uchun ham va mana shu MTT xodimlari uchun ham foydali tashrif bo'ldi. Maktabgacha ta'lim tashkiloti kichkintoylarning qobiliyat va iste'dodlarini erta ro'yobga chiqarish, ularning ma'naviy, ruhiy, intellektual shakllanishida muhim ahamiyatga ega. O'z navbatida farzandining bog'chaga qatnashidan ota-ona ham xursand bo'ladi. Shu orqali foydali ish bilan mashg'ul bo'lishiga fursat topiladi. Farzanddek aziz ne'mat yo'q. Bularning barchasi farzandlarimizning baxti uchun. Qarangki, bugungi kunda farzandlarimiz birinchi sinfga chiqmasdanoq harf tanishadi, sanashni bilishadi. Bizning davrimizda esa birinchi sinfga chiqqanimizdan so'ng harf tanishimiz uchun 6-7 oy vaqt talab qilinadi. Demak, farzandlarimiz bizdan ko'ra zukko, bizdan ko'ra aqlli. To'g'ri aytasiz, Nafal. Zamon shuni talab qilyapti.
Aziz teletomoshabinlar, endi e'tiboringizni yana taqvim ma'lumotlariga qaratmoqchimiz. Boya aytib o'tganimizdek, bugungi sanada mashhur san'atkor, O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist Qozim Qayumov tavallud topgan. Ana shu munosabat bilan artistni hamkasblarimiz yo'qlab kelishdi, bir yo'la qiziqarli lavha ham tayyorlashgan. Tomosha qilamiz. Aziz umrimizning aziz onlari. Aziz odamlardan so'raydi qadrin, fursat g'animatdir, shoh satrlarla bezamoq onidir umr daftarin. Assalomu alaykum yaxshilar. Bugun aziz umrining yana bir sahifasini ochgan ijodkor, ustoz san'atkor, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Qozim Qayumovni tavallud ayyomlari bilan tabriklash maqsadida shahrimizning go'zal maskanlaridan biriga keldik. Avvalambor bugungi tavallud ayyomingiz bilan chin qalbdan tabriklaymiz. Uzoq umr hamda ko'ngil xotirjamligini tilab qolamiz. Rahmat. Mani tavallud kunimni eslab kelib tabriklab siyomga qo'yotganingiz uchun sizlarga katta rahmat. Ijodiy guruhingizga omad tilayman. Rahmat. Qozim Qayumovning ijodida nima yangiliklar va ayni damda nimalar bilan mashg'ulsiz? Avvalambor mana hozir juda ham ko'p yangi qo'shiqlarni ishlayapman. O'zbek mumtoz klassik qo'shiqlarini bir eksklyuziv diksh chiqargan edim. Bu Fattohxon Mamadaliyev, xalq hofizlari, xalq hofizlaridan Oribxon Xatamov, Tavakkal Qodirov, Umar Otayev mana shularni repertuarlaridan bir eksklyuziv dish qazgan edim. Hozir shuni davomini ishlayapman. Xudo xolisi keyingi diskda mana yana o'sha mumtoz qo'shiqlarni, ya'ni bu bor narsalar-ku, hamma aytgan narsalar degan savol ham tug'ilishi mumkin. Buni estradada qanaqa yangiraydi bu? Ya'ni bizani yoshlarimiz oxirgi vaqtda klassik qo'shiqlarimizni kamroq eshitadigan bo'lib qolishdi. Shuning uchun biz mana hozir dunyoni yaxshi xonandalari, masalan, o'sha Michael Bolton, Steve Wonder, Celine Dion shunga o'xshagan xonandalarni og'ir ashullarni bemalol mazax. Nega shu klassik bizani ashullarimizni mana shunaqangi bir usulda, shunaqangi bir yo'nalishda ishlansa estradada yetish mumkin emas degan xayol bilan qilgan edim birinchi. Yo'q, juda yaxshi kutib olishdi. Mutaxassislar, men estrada sohasidagi mutaxassislar, mumtoz qo'shuvchilik sohasidagi mutaxassislar. Shuning uchun men xursand bo'ldim. Endi hozir shuni ikkinchi diskini ishlayapman. Yana ketma-ket o'sha xalqimiz bilgan, juda ham bir yuraydan qabul qilgan qo'shuvlar bularni shu estrada yo'nalishida yetish. Undan tashqari eng gullagan yoshlik chog'imda degan bir kitob yozdim. Bu kitob ham shu ommaviy o'quvchilarga bir qiziq bo'ladi, ham u yoshlarimizga chiqib kelayotgan estrada xonandalarimizga bir qo'llanma. Uning ichida men aytgan qo'shiqlar, uni qanaqa qilib yetish kerak, qaysi yo'nalishda yetish kerak, shularni hammasini yozilgan o'tdi. O'sha kimlar bilan ishladim, qaysi davlatlarda bo'ldim, kimlar bilan tanishdim. Umuman olganda bu kitob shu Qozim Qayumov kim degan savolga bemalol javob olsa bo'ladi. Qiziq voqealarni yozganman. O'sha ustozlarimizni, masalan, Said Ahmad domlani, Abdulla Oripov, mana buyuk hofizlarimiz Oribxon Xatamov, Fattohxon Mamadaliy, Botir aka Zokirov, mana shularning potaxalarini olganimni, qanaqa vaqtda, qanaqa bo'lgan bu, nimani yetganim uchun ular man duo qilishgan, fotoh berishgan, mana shularni hammasini yozganman. Agar iloji bo'lsa, mana shu yangi ijod namunalaringizdan bir shingil jonli ijroda eshitsak. Man bajonidil beraman qo'shiqlardan bittasini. Men juda ham o'zimni yaxshi ko'radigan bir qo'shig'im bor. Sevib yoshligimdan qo'shiqni yaxshi ko'rardim. Umuman mumtoz klassik qo'shiqlarni yaxshi ko'rmasdan iloji yo'q. Umar Otayevning Ko'zi qarog'ini degan bir qo'shiqlari bor. Shu qo'shiqni har doim xirgoy qilib yuraman, shu oldingi chiqqan plastinkamdagi qo'shiq.
Şunu ben bir şingilini et vermekçiydim. Kaydında kurdum min şul közü kara onu. Kaydında kurdum min şul közü kara onu. Küç bir leket ordi bu künül boş gebelanin. Küç bir leket ordi bu künül boş gebelanin. Yar yar Diyem ya, şu diyem çırağı icra oldu. Ab canlı icra kiyette diyene yok. Bir nece kundan son, Özbek tiliga davlat tili maqom berilganiga 30 yilligi yurtimizda keyin nishonlanadi. Mana siz ham Özbek davlat konservatoriyasida talabalarga, o'quvchilarga vokal yo'nalishdan ta'lim berasiz. Aynan ustoz sifatida o'zbek tilining xususiyatlari va kundalik suhbat jarayonida o'zbek tilining ahamiyati haqida nima deya olasiz? Har bitta yo'nalish bo'yicha, ya'ni an'anaviy yo'nalish mana maqom, mumtoz qo'shuvchilik san'atimizlarni, shash maqomlarni o'rgatishadi. Opera yo'nalishida, estrada yo'nalishi bo'lsa estrada yo'nalishi. Vokal deb hozir aytib o'tdingiz, bu vokalda har bitta mana shu kafedralarda vokal darslari bor. Vokal darslari nima degani? Bu qo'shuv o'rgatish emas. Qo'shuvni qanaq qilib ijro etish, qanaq qilib nafas olish. O'sha arzlarni olganda ovoz charchab qolmasligi, ovoz to'liq, ravon, chiroyli chiqishligi. Mana shularni biz yoshlarimizga, shogirdlarimizga o'rgatamiz bu narsani. Ki mana boshqa yoqda bu narsalarni o'rgatishmaydi. O'rgatishadi, shunchaki o'sha ashularni o'zini, qo'shuvni qanaq etiladi. Nima qilish kerakligini. Bu yerda juda kuchli mutaxassislar bor konservatoriyada. Mana shu mutaxassislar xalq hofizlari, xalq artistlari, mana shular shu bizning yoshlarimizga konservatoriyaga kelgan dars berishadi va chuqur ular yoshlarimiz mana shu konservatoriyada mana shu yo'nalish bo'yicha ilm olishadi. Hozir yangi yetishib chiqayotgan san'atkorlarimiz orasida chetdan kirib kelayotgan g'aliz jumlalardan foydalanib qo'shiq ijro etayotganlarni ham kuzatyapmiz. Siz ustoz sifatida bunga qanday qaraysiz? Endi buni nima deyish mumkin? Bu estradada shunaqangi yo'nalishlar bor. Qaysidir bir vaqtda etilgan shu mashhur qo'shiqlarni o'rta-o'rtasida qo'shib ketish bir remixga o'xshatib, ha narsalar. Endi agarda to'liq qilib oladigan bo'lsa, masalan, biz hozir yurib baralla gapiryapmiz, o'zbek milliy estradasi. O'zbek milliy estradasi shunday bo'lish kerakki, mening nazarimda boshqa davlatlarga borilganda qo'shuvchi ijro etganda xonanda qo'shig'ini, ha, bu O'zbekistondan ekan deya olsin. Bugungi kunga rejalaringiz qanday? Kozim Qayumov tug'ilgan kunini qanday nishonlaydi? Bugun shunaqa bir xursandchilik, chiroyli kun. Allohga behisob shukr, mana shu yoshlarga yetib yurganimiz uchun, mana shu baxtga, ya'ni farzandlarimni, nabiralarimni ko'rish baxtiga sazovor bo'lganimga men ming bor shukronlik aytaman Yaratganga. Bugun albatta hammalari kelishadi. Adajon, o'zing damlagan oshdan yeymiz deyishadi. Xudo xolasa men bugun chiroyli qilib o'zim bitta oshdan yeyman. Kuyovlarim kelishadi, do'stlarim, opa-singillarim, aka-ukalarim hammalari kelib tabriklashadi. Xudo xolasa bugun hammalarini ko'raman degan bir niyatdaman. Chiroyli mazaq qilib o'tiramiz. Mana bugungi haligi nima deydi rejalarim mana shu. Qimmatli vaqtingizni ayamasdan, aynan mana shu quvonchli kuningizda biz bilan maroqli suhbat qurganingiz uchun tashakkur. Ish faoliyatingizda ulkan parvozlar tilab qolamiz. Yana bir bor tavallud ayomingiz muborak bo'lsin. Huzur bag'ishlaydigan qo'shiq.
Dasturimiz uchun ajratilgan vaqt ham o'z nihoyasiga yetdi. Xizmatingizda Salom O'zbekiston ko'rsatuvining dushanba soni ijodkorlari bo'lishdi. Achchiq til zahri ilon, chuchuk tilga jon qurbon. Ana shu hikmatni mushohada qilib buguncha sizlar bilan xayrlashamiz. Umid qilamizki, ertangi seshanba dasturimizni ham o'tkazib yubormaysiz. Qadrli teletomoshabinlar, O'zbekiston telekanalida qoling. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr, salomat bo'ling.